kuyov joyi faqat sevadiganlar uchun. Assalomu alaykum. Muhabbat qissalar loyihasi yana xonadoningiz mehmoni. Aytishlaricha quvonch va qayg'uning birlashishidan dunyoga yumur kelgan ekan. Agarda turmush qurgan juftliklar hayotda ro'y beradigan voqealarga hazil bilan yondashsa, ushbu oilada tinchlik hukm suradi. Agarda oilaning a'zolaridan biri ushbu soha vakili bo'lsa-chi? Bunga loyihamizning bugungi soni orqali tasavvurga ega bo'lamiz. Aziz tel tomoshabinlar, muhabbat qissalari loyihasining bu galgi mehmonlari Aziz Oxunovlar oilasi vakillari, iste'dodli ijodkor, qiziqchi Avaz Oxun hamda ularni rafiqalari Xurshidaxon. Assalomu alaykum, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum avvalambor, bizni ekran qarshisida ko'rib o'tirgan barcha muxlislarga xayrli kech hamrohligini tilaymiz va mana shu ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun sizlarga minnatdorchilik izhor etamiz oilamiz nomidan. Va Istiqlol san'at saroyidagi navbatdagi konsert dasturimizni boshlaymiz deysizmi deb o'ylabman hozir. O'ylab qopsizda. Endi Avaz aka, sizni mana ijodingizni kuzata turib, endi mana bu nima deydi, kuzatuvlarim natijasi shu siz sahnaga chiqib qiladigan hazillarni asosiy mavzulardan biri bu oilaviy hayot va ayollar. Yoki adashyapmanmi? Ijtimoiy masalalarda. Ijtimoiy masalalarda endi sizni nima deydi, ayol shunosi ham bo'ladi, ya'ni kim ayollarni yaxshi biladigan, shularning kayfiyatini to'g'rimi? Bu oila mavzusi hech qachon eskirmaydi. Doim dolzarbligini yo'qotmaydi. O'shaning uchun oila mavzusiga ko'p to'xtalamiz. Endi bu mavzuga murojaat qiladigan insonlar bu borada nima deydi, haqiqiy mutaxassis bo'lish kerak-da, chunki shunchaki siz nima deydi, anu kitob o'qib yoki qattandir eshitib olib ayta olmaysizki, bu narsani haqiqatan boshdan kechirgan bo'lishingiz kerak. Endi bu narsalarga hali batafsilroq to'xtalamiz-ku. Endi birinchi savol, shu Avaz Oxun bo'lajak baxtlarini, umr yo'ldoshlarini qanday topganlar? Biz endi yoshligimizda bitta maktabda o'qiganmiz. O'zingizlarni, ya'ni shunchaki bexosdan ko'rib qolmagansizlar. Andijon viloyatidagi shu Asaka tumanida 26-chi o'rta maktab bor o'sha yerda. 5-chi sinfda shu ko'rib yaxshi ko'rib qolganman. 5-chi sinfda? Ha, 5-chi sinfda. Men yaxshi ko'rganimda yosh bola edi. Men o'zim 15 yosh bo'lganman. Bular 12 yosh bo'lganlar. Ha, bular 5-chi sinfda bo'lganlarda ko'rgansiz. Tushunarli, demak, balog'at davriz bo'lgan, baribir nima deydi, qizlarga e'tibor qilishni boshlaydigan payt, o'qishdan tashqari o'qish o'ylamagan holda. Yo, hammasi birgalikda ketaveradi. Ajratib bo'lmaydi-ku. Yo, ko'ngilda bu, ko'ngilda masalan, hozir sevmay turmanmi, ishimni qilib olay deya olmaysizmi? Endi haqiqatan ham o'sha 15 yoshingizda o'sha tuyg'uni sevgi deb atay olamizmi yoki bu shunchaki qiziqish, qanaqadir bir yoqtirish, to'g'rimi? Yo, u narsalar bundan oldin o'tib ketgan. Bog'cha davrida. Birinchi, ikkinchi sinfda, uchinchi sinflarda u bosqichdan o'tganmiz. O'shaning uchun bu haqiqiy sevgi bo'lgan bo'lsa kerak, chunki mana necha yil bo'libdi shunga? Necha yil bo'ldi? Matematikadan eslay olmaydigan darajada sevib olganman. Matematikadan necha baholarga o'qiganingiz ma'lum bo'lmoqda. Xo'sh, 15 yoshda birinchi ko'ribsiz, sevibsiz, keyin qachon shu endi uylanaman, shu qiz meni umr yo'ldoshim bo'ladi degan bir fikrga kelgansiz? O'sha paytda o'zidayoq shunaqa fikrga kelganman, lekin men ayta olmaganman endi. Yaxshi ko'rishimni ayta olmaganman, chunki biz haligi bayram tadbirlarida, maktabda bo'ladigan tadbirlarda qatnashib, boshlovchilik qilib, va qiziqchilik qilib. Yo'q, mana haligi bayramlar bo'ladi, masalan, maktabda tadbir bo'ladi. Navro'z bayrami. Navro'z bayrami, 8-mart desam yoki bo'lmasa mana maktablar o'rtasida axir musobaqalar bo'lardi. O'shalarda birga qatnashib yurib, aka singil bo'lib qolganmiz, qadrdon bo'lib qolganmiz. Demak, bular ham ijodkor bor-a, ijodkor. Faol bo'lganda bu ham o'sha she'rlarni o'qib, shu rollarni o'ynab. Lekin hozir yoningizda o'tirishlardan unaqacha faollik sezmayapman, Xurshidaxon. Nega unaqa? Bular gapirib qo'shilib qo'shilib gapirib turing. Men jim turaman-da. Yo'q, uyda bu, uyda. Bu o'rnatilgan qoidami yoki o'zingiz shunaqa? Yozilmagan qoidami siz? Yozilmagan qoidani o'zingiz uchun yozib olgansiz. Xo'sh, endi mana meni avaylayapti-da hozir, fayz olib ketib qolishdan. Siz reytingingiz tushib ketmasin deb. Uydaja fayz olib. Ayoli undan-da iste'dodliroq ekan, mahoratliroq ekan. Uydaja fayz olib qoladi ba'zi. Xo'sh, endi siz 12 yoshda bo'lgan ekansiz, sizni ko'rib qolganlarda, siz ham shu bular aytganlaridagi shunaqa bir yoqtirib, shu yigit bir boshqacha ekan, boshqalardan ajratib turar ekan degan fikr bo'lganmi sizda? Men 12 yosh bo'lganlarimda bular meni yoqtirganlarini men bilmaganman umuman. Keyin
ozgina sezishni boshlaganman-da. Shu sezish qanaqa belgilar orqali? O'zlar boya aytib o'tdilar, maktab davrida ikkalamiz tadbirlarda qatnashardik deb. Haqiqatan siz qonunni bilasizmi degan ko'rik-tanlov bo'lardi o'sha paytda. Biz maktab hamisha har doim viloyatda birinchi o'rinni olardi-da. O'shanda qatnashgan paytimizda bular jamoa sardori bo'lib o'qiganlarda men jamoasida a'zo edim. O'sha paytda sezishni boshlaganman. Qarashlaridan, meni avaylashlaridan, boshqalarga nisbatan, boshqa qatnashuvchilarga nisbatan avaylashlaridan sezganman. Demak, qonunni ham bilasiz. Yo'q, o'zim ko'rik tanlovda g'olib bo'lgan bo'lsam. Yo'q, men jamoa sardori bo'lganman. O'zi xushnos bo'laman degan niyatim ham bor edi. Lekin o'sha san'atga bo'lgan qiziqish, muhabbat baribir kuchli. Kuchliroq chiqdi. Endi xushnos va qiziqchi qanaqadir bir-biriga bo'lmay, qarama-qarshi bo'lgan yo'nalishlardi. Qarama-qarshi. Endi qiziqchi, qo'shiqchi, misol uchun tushunaman. Misol uchun xushnos, qo'shiqchi, haydovchi, masalan, tushunasiz. Bir-biriga qanaqadir yaqin-da. Qo'qshunos bilan qiziqchining o'rtasida qanday bog'liqlik bor? Ustada xonandasi bekorchi, o'sha bir-biriga hali yaqin. Yo, endi o'sha tadbirda qatnashib yurib, qiziqish paydo bo'lganda, jamoa sardori sifatida doim o'sha jamoani qutqarib ketardi. Men aptekaga kirdim. Aptekaga kirdim, dori olishim kerak, bo'lgan voqea bu. Falon-falon dori bormi desam, bor dedi. Nech pul desam, 9400 so'm dedi. Yo 10000 emas, yo 9500 emas. 10000 berdim. Berdim, aptekachi ham dorini berdi-da, qaytimiga 500 so'm bilan 2 dona konfet berdi. Naqa rangli konfet bor, karzinkada ham beryapti hozir. Men aytdim, konfet nimaga dedim? 100 so'm dedi. Mayda yo'q ekan, o'shani o'rniga beryapman dedi. Ha mayli dedim-da, 500 bilan 2 ta konfet topib cho'nchayim sop qo'ydim. Dori tamizlagan pipetka bormi desam, yo'q dedi. Yonidagi aptekaga kirdim. Dori tamizlagan pipetka bormi desam, bor dedi. Nech pul desam 600 so'm dedi. Beshyuzni shunday qo'ydim. Ustiga bay ikkita kompyuter shunday qo'ydim. Bitta berib yuboring dedim. Desam aptekachi kompyuter nimaga dedi. Aytdim 100 so'm dedim. Mana yoningizdagi aptekadan oldim, yalab ham ko'rganim yo'q sibeji dedim. Oilaviy munosabatlar qanday? Yo, men endi bu yaxshi ko'rganim bilan baribir aytmaganman. Qachon aytgan? Maktab bitirganimdan keyin aytganman. Ammo maktab bitirayotgan, men bitirganimda bular 8-sinf edingiz. 8-sinf bo'lgan, 8-9 sinf bo'lgan o'sha paytda keyin yaxshi ko'rishimni aytganman-da. Qanday sevgi farq qilgansiz? Yaxshi ko'raman deganman. Shunchaki oddiy. Sevaman desiz bo'lmaydi, o'z yoshimizga ham to'g'ri. Sevaman degan so'z endi juda ehtiroslidi. O'sha paytda u so'zni ko'tara olmaydi deb o'ylaganman. Kuchlidi u so'z. Yana hushidan ketib qoldi. Yaxshi ko'raman degan. Nima qilaman deb. Yaxshi ko'raman degandan keyin yaxshi ko'raman degan so'z Shumbala kinosi boshlangan. Keyinchi degan. Rostdan yaxshi ko'raman degan. Keyinchi. Yangi yil arafasi edi. Ha, uylanaman deganman. Va mana so'zim ustida turdim. Hamma narsani o'zingizlar hal qilib, keyin ota-onaga ma'lum qildinglarmi? Endi ota-onamga baribir suvchi jo'natish kerak, o'zbekchilik-ku baribir. Aytmaganmiz, biz maktab hovli tarafida kelamiz, gaplashib turganimizni onam ko'rib qolganlar. Keyin qochishi ham iloji bo'lmagan. O'sha ko'chadan onam o'tib qolganlar deb. Tushunarli, nega jinoyatchilar rolini ko'p o'ynaganingizni. Keyin men ham o'z nima qilishim, masalan, assalomu alaykum, va alaykum assalom deb onam bilan rosa hazilkashdi. Uyga kiringlar. Ha, uyga o'tinglar deb sekin hazillashib ketganlarda keyin aytganman. Onam ko'rib qolganlardan keyin aytganman-da. Boshda havasga o'xshab boshlangan desam ham bola havasda. Demak, siz jiddiy qaramagansiz. Boshda men jiddiy qaramagan. Jiddiy qaramagan, ha. To'y kunigacha ham jiddiy qaramayapti. Men bu ikkita boladan keyin jiddiy qaradim. Ikkinchi farzandimiz tug'ilgandan keyin jiddiy qarayapti. Endi ishonyapti desam. Ham qachon endi ota-onaga haqiqiy shu to'y bo'lish haqida ma'lum qilgansizlar? Bu muammolar ko'p bo'lgan. Sababi bularni uydagilari oilalarda o'sha yoshi katta buvilari bobolari san'atkor ekan bermaymiz. Doimiy mavzu. Doim. Kinolarda ham shunaqa-yu. Shunaqa gap bo'lgan. Endi onamlarga rahmat ko'p mariga. Yoningizga ko'p borgan. Onajon boring desam, san uchun mayli boraman dedilar. Keyin qaynanamlarga ham rahmat. Qaynanam shu yigitga beraman deb qaynatam bilanligi
sevish turmush qurganlar uchun muhabbatni qo'llab-quvvatlaganlar. Qaynanam. Avazakaga rozi bo'lishlari uchun siz ham qanaqadir harakat qilganmisiz yoki shu chetdan bir kuzatib turuvchi sifatida? Yo, yo, aytingan 3 kunlab ovqat yemaganlaringizni ayting. Ayting, haqiqat aytadigan payt keldi. Necha kun ovqat yemagansiz? Ovqat yeganman. Yemagandek tutardim, lekin yeb-yeb chiqardim. Avaz aka, ovqat olib kelib berardilar. O'sha arazlab, uydagilarga arazlab, menga berishmagan uchun ovqat yemas ekanda, lekin magazinga chiqib seniki yeb kelar ekan. Oxiri hamma joydan sovchi. Kurashish kerak-da. Boshqa joydan sovchi kelsa, mana uydagilar chaqirib, nima deysan, sen rozimisan degan gapni gapirishardi-da. Yo'q, men tegmayman. Men turmush qurish chiqish niyatim yo'q deb kirib ketardim-da uyga. Hali yoshman. Lekin kelgandan keyin sovchi uydagilar ham seni chaqirishmasdi-da. Mana rosa kutardim, qachon chaqirisharkin. Men rozimisan deb desam, ular indashmasdi. Keyin oxirida qaynanamgilar kelib qo'yurmaganlardan keyin uydagilar chaqirishgan mani. Chiq, nima deysan? O'zing bilar ekansan, tanir ekansan yigitni degan. 12 yoshimda tanishganman. Endi u yog'ini aytmayman-ku. Ha, deb indamay turganman. Sizlar nima desanglar shu degan javobni berganman uydagilarga. Endi u deganim roziman deganim edi-da. Ular ham ota-onangiz ham tushun bo'lishgan. Tushunmagan. Konsertda aytdim, ko'zim ham qiz bolani, sizlar nima desanglar shu degani, u rozidan beshbattarman. Qizlar shunaqa deydi-da. Keyin to'yimizda shunaqa bir qiziq voqea bo'lgan. To'y qayerda? Asakada bo'lgan. Asakada vodiyda. Endi to'yimiz 2009. Bilaman, shuni sal shoshilmay aytish kerakmi? Qancha mehnat qilganmiz u, sekin aytadi uni. Ko'rsatuv tugaydi-da. Siz eslagunishchi. 2009-yil bo'lgan to'yimiz. Endi shu to'yda bo'lgan bir voqeani aytib bermoqchi. Haligacha shuni yuzimga soladi. Ayting mayli. Nima bo'lgan o'shanda? O'shanda endi ZAKSga kelgan mashina, o'tiribmiz o'rtoqlarim bilan. Bir payt kirolmaydi, mashina kelib turgan, hamma kutib o'tiribdi. Kuyovdan darak yo'q. Shu ko'chada. Mashinada og'ayni o'rtoqlari hammasi kelib turibdi-da. Jimjitlik. Hamma hayronman, o'zim ham hayronman. Bir payt xabar keldi, ha desam, kuyov balani Gulistondan chiqib qopti, desa bo'ladimi? Nega sizdan chiqasiz desiz? Bilmayman endi shu payt. Hayajonda bo'lmaganmi, hayajonda bo'lganmi? Shuni hali kelinni olib ketadigan joyga, ani uyga shuna kelsam, ani kelinni qo'liga beradi, gulni beradi. Yo'q-da, keyin xolam o'g'li bordi. Tez chiqdi dedim, gul topib kel desam, u ham ani haykalni poyga qo'yadigan gul olib kelibdi-da. Unaqa uzunidan olib kelibdi. Endi kelinga beradigan gul bunaqa bo'ladi endi. Kichikdagi bo'ladi. Uni haykalni poyga qo'yadigan gulni olib kelibdi-da. Iloji yo'q, keyin o'sha gulni ko'rdim. Mana O'zbekiston ko'p viloyatli mamlakat. Har bir viloyatni to'yi boshqa to'ylardan ajralib turadi. O'zining urf-odatlari, an'analari bo'ladi. Ya'ni shu mavzuda so'rayapman. Ha, bizda endi to'yimiz hovlida bo'lgan. Endi men san'atkor bo'lganim uchun haligi to'ydan oldin gap tarqab ketgan. Butun qishloqqa faloncha san'atkor kelar ekan, fistonchi kelar ekan. O'zim xabarim yo'q. To'yingiz ssenariysini tuzib qo'yishgan sizgacha. Ushbu qishloqdan odamlar to'planishgan. Hattoki o'sha o'tirgan mehmonlarga hali ovqat ham olib o'ta olmay qolganmizda, shu darajada bo'lganda. Odam shu darajada ko'p bo'lib ketganda. O'sha amallab o'zimiz kirib o'tirib olganmiz. Ana kelinki o'tiradigan joyga. Hech bo'lmasa o'sha yerda band qilishgan. O'tirguncha keyin o'sha yerdan chiqib keta olmaganmiz. 3 soat, 4 soat. Avtobusda olib kelardi-da, massa kavushlar kiydirib. Osha oldingi urf odatimiz bo'yicha edi. 7 may sanasida bo'lgan, lekin bahor ertaroq kelib kunlar issiq edi-da. Avtobusning ichida havo qolmagan, isib ketgan. Pastda bu kiyo jo'ralar og'aylari o'yin qilgan. Men avtobusda o'tiribman, kuyov bola tushirish kerak endi. Rasm rusum bo'yicha ko'tarib tushirish kerak. Bular men seni ko'tarib uygacha olib kiraman sizni deganda aytdim, yo'q, meni uygacha ko'tarib olib kirmang. Agar yiqilib tushadigan bo'lsangiz, sharmanda bo'lamiz butun qishloqqa. Deb rosa qattiq tayyorlaganman. Lekin ko'tarib olib kirishdi-ku, ko'tarib tushirib qo'yadigan odam yo'q-da. O'tiribman, vaqt o'tmaydi. Oxir yonimdagilarga gapirdim o'rtoqlarimga. Nima bo'ldi? Bu nima qilar ekanmiz? Hamma jimjit o'zi bilan o'zi to'y, o'yin, kulgi. Keyin shu jahlim chiqib ketdi-da, paranjini shunda ochdim-da. Olib tushmasa, ketdik. Hayding orqaga dedim. Shafyor rangi oqarib ketdi. Bir payt xolalarim kelib, kelin yangalar kelib, hammasi urab, sochimdan tortib, paranjini ichiga tiqib, bo'ldi, jim o'tir. Hozir olib tushadi. Bo'ldi, Avazbekni chaqiringlar, boringlar, ketar ekan Xurshida desanglar keladi deb hazillashishgan. Keyin bularga xabar kelganmi bilmayman. O'sha gapimdan keyin 5-10 minut o'tmasdan keyin tushganman-da. Haqiqatan ham esingizdan chiqib qolganmi kelin bu xillarga? Yo, bo'ldi endi, to'y o'tib bo'ldi. Nima bo'ladi-da u yerda? Urf-odat bo'yicha o'sha
Yengeler avtobüsü aldı ki turu alırdı. Kelini vermeyemiz öyle şeyler. Vermeyemiz dedi. Soğukasını beriyledi, pulunu beriyledi. 7. May günü toyumuz bugün. Şimdi 7 rakamı bizge cüdeyem kup çürekken hayatımızda. Mesela 7. May'da toyumuz bugün. 27 aprelde ben tuğulgen ben. 27 oktyabrda turmuş ortağım tuğulgen. 27 May'da kızım tuğulgen. 2017 yıl 7 yanvarda oğlumuz tuğulgen. Demek ki bahtli kullarıyla 7 rakamı var. 7 rakamı şuna köp. Xo'sh, endi mana Xurshidaxon garchi nima deydi qanaqadir bir uyatchin ko'rinsalar ham gap-so'zlardan shaddodgina. Ha, bu erkak odam. Etganda qildiradigan. Bitta farzandda bu. Ha, o'shanchin ham erkak qiz. Bitta farzand. Siz qo'rqmaganmisiz shunaqa? Aka, opa, singil, bitta farzand. Xo'sh, endi oilaviy hayot boshlangandan keyin Xurshidaxon qanaqa bir qiziqarli voqealar bo'lgan, qanaqa bir yangiliklarni boshingizdan kechirishingizga to'g'ri kelgan. Qaynonam ham avazakaga o'xshagan, ko'ngillari ochiq, gapga usta, ayollar hamma bilan kirishib ketaveradilar. Endi yangi kelinman, hovliga chiqdim. Uyalasiz-da endi baribir. Uyalib ana o'qsam, hazil qilib, hammasi bemalol yurishibdi. Men ham bir pas uyalib turdim-da, keyin kelinligim ham esimdan chiqib, qaynisinglim bor edi, Zarifa ismli. O'sha qiz bilan birga o'sha oilaning qiz farzandidek bo'lib yurganman-da. Valisapetda bular meni aylantirib yurardilar hovlida. Yangi kelin kuyov, qaynota qaynonani oldida. Endi uyalaman-da o'sha qilgan qiliqlarimga. Uyatligini yo'q, endi his qilyapmanmi? Orqamga chiqing desa, men ham yosh bola bo'lganmanmi? Idish yuvayotgan bo'lsam idishimni, supurayotgan bo'lsam uyga supurgimni shunday qo'yardim-da, yugurib borib valisapetini orqasiga chiqib, birga kelamiz hovlini aylanib yurardik. Hovlimiz katta. Ukalarim ham birontasi, singlim ham ukalarim birontasi biron marta masalan kelin oyi demaganda. Opa deyishadi, mana haligacha. Haligacha shunaqa. Masalan kelin degan gap bo'lmagan yoki. Mana mendan keyingilar kelin bo'lib ketdi-da, lekin mani qiz qilib qabul qilganliklari uchunmi? Haligacha o'sha qaynota qaynonamlarni qizi qatorida turaman-da. Hozir vaziyat shunaqaki, mani ota-onam bu taraf. Ha, buni ota-onasi men taraf. Juda ham bir nozik mavzuda ishlamaydigan uyda o'tiradigan ayollar turmush o'rtog'idan qanaqadir bir yangi kiyim so'rashi, bir qanaqadir nima deydi, triller, fantastika janridagi kinoga o'xshaydi-da. Qanaqa bir uydirma yo'llarni topishmaydi ayollar shu narsaga erishish uchun-da. Bu borada sizlar oson kelishasizlarmi yoki haqiqatdan ham qanaqadir bir boshqacha bir yo'llarni qo'llashga to'g'ri keladimi? Oson kelishamiz. Yo'q, men qaytanga aytamanki, bunga aytamanki, bu o'zi shunaqa sal qizg'anchiqroq. Pishiqroq. Pishiqroq haligi. Qo'ying dadasi shuncha pulga shuni olasizmi? Qo'ying hozir mashinani amallab tursak bo'ladi degan gapi ko'pda buni. Men aytaman, yo'q, nima qilmagan. Biz o'sha qiyinchiliklardan o'tdik. Endi yaxshi yashashga haqlimiz. Ha, oling. Mana necha pul ekan oling. Bolalaringizni ham chiroyli kiyintiring, o'zingiz ham chiroyli kiyining. Chiroyli bo'lib yurish kerak o'zidan hech qachon. Pulni ayamasi kerak, me'yorda faqat. Endi masalan, o'sha ayol kishi bo'lgani uchun baribir dadasi to'playlik, uni olaylik, to'playlik, olamiz. Shoshmang, hali olamiz. Bo'ladi, sekin-sekin. Osa yashab ol, orada sal yashab olish kerak-ku. Sizlarning oilangizda ham qiz, ham o'g'il farzand bor. Aytishlaricha qizlar ko'proq otaniki, o'g'illar onaniki deyshadi. Bu haqiqatmi? Haqiqat aytadigan payt keldi. Bolalar kimniki? Adasiniki. Ikkalasi ham. Ko'proq siz yaxshi ko'rishadi. Adasini kam ko'rishganligi uchunmi? Yo, adasini ko'proq ko'rishadi. Adasi hamma bo'sh vaqtini erinmasdan shu bolalar uchun sarflaydilar. Kechqurun yarim kechasi to'ydan kelsalar ham uxlamasdan bolalarni yo'q, bolalar uxlaydi, adasi uxlamaydi. Ertalabgacha bolalarni o'raydi. Yoz payti issiq mavsumda salqinroq joyga tashlaydi bolalarni. Sovuq mavsumda issiqroq joyga ko'tarib toshib chiqarlar ertalabgacha. Bolalarni o'zi meni qaynatam bolajon insonlarda ulardan o'tganmi? Juda ham bolalar oliy o'rinda turadi biz oilada. Birinchi o'ringa qo'yadi adasi. Oyisi nima qiladi? Oyisi yordamchi adasiga. Ularning yonida ko'proq bo'lishga harakat qilaman. Chunki uzoqlarga ketib qolsak sog'inib qolamiz-da. O'g'lingiz ham o'zingizga o'xshagan ijodkor inson bo'lishini xohlaysizmi? Albatta xohlayman, agar unda iste'dod bo'lsa. Xurshida sizdan so'ramoqchi edim, qarindoshlaringizni avazakiga bo'lgan fikrlari o'zgarganmi turmush qurganingizdan so'ng? Ha, hozir
eng suyukli kuyov maqomida turadi qarindoshlarni ichida. Hammaligi yaxshi ko'rishadi. O'shanda aytib qo'yasizmi? Bir paytlar ha deb. Ya, unaqa. Yo, qasoskor inson emasmi siz? Tez yo'qasiz. Yo, qasoskor emaslar. Unaqa demaymiz. Endi baribir ular ham bitta farzand bo'lgani uchun o'yli yetti o'lchab bir kesish kerak deydi-yu, qo'rqqanda baribir. Ayib ishim bor, endi ayib ham emas bu taqdir, taqozosi. Qaynana, qaynatam bitta-bitta farzandini Toshkentga olib kelganman-da. Ular albatta u yoqda o'zlari yolg'iz qolishgan, ular qizlarini sog'inishadi, nevaralarini sog'inishadi. Har kun telefonda gaplashishadi. Tez-tez borib turasizlarmi Anjonga? Ular kelib turishadi. Ular kelib turishadi. Qo'rqqani asosli baribir. Men o'zim ham qo'rqqan bo'lardim farzandim uchun. Albatta, qiz o'stiryapsiz chunki. Endi mana siz qiziqchi insonsiz va hayotingiz albatta shu hazil bilan bog'liq. Oilaviy hayotda mana shu hazilni o'rni qanchalik muhim? Har kuni hazillashamiz. Kayfiyat bo'lmagandachi? Ba'zida bo'ladi-ku, hazil ham yoqmaydi, hech qanaqa gap ham yoqmaydi. Endi bunaqa vaziyat kamdan-kam bo'ladi. Endi agar sog'liq bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Lekin har qanday vaziyatda ham men oilada har doim harakat qilaman, ko'tarinki kayfiyatni saqlab turishni va o'shanga chunki kayfiyat juda ko'p narsani hal qiladi. O'zi ahamiyat berib turman, Xurshidaxonam, shu sizdan hazil borasida hech ham qolishmayaptilar. O'zi aslida shunaqa bo'lganmi yoki sizga turmushga chiqqandan keyin o'rgandilar? Aslida shunaqa bo'lgan. Aslida shunaqa bo'lgan. Yaxshi kayfiyat bu shukronalik belgisida. Doktorga kirdik-da endi. Ozgina mazasi sog'ligida muammo bo'lgan paytda kelgan hali umid bilan gapirdi-da menga. Nima dedingiz? Adasi, men yaxshi bo'lib ketarmikanman, nima deb o'ylaysiz dedim. Endi o'yladim, ha, siz zo'r bo'lib ketasiz, onasi hali hayot oldinda deb. Har doim kayfiyatim ko'tarib kelganlarda, yana shu gapni kutdim. Keyin jiddiy o'tirib qovoqlarini solib rolni mahkam ushlab olganlarda menga qarab, bilmasam endi men doktormanmi sizga desa bo'ladim. Shunday kayfiyatim tushib ketdi, lekin bildim hazillashganlarini-da. Keyin kulvordim. O'sha gapni tushunishni qiyamanda endi. Shu odam kulsa ham kayfiyati ko'tarilib, sog'lig'i ham yaxshi tomonga albatta o'zgaradi, to'g'rimi? Ha, albatta, shu Hindistonga borganimizda ham haligi ovqatlari boshqachada endi. Achiq bo'ladi. Mana buni davolanish kerak bo'lgan, operatsiya bo'lish kerak bo'lgan Hindistonda endi men qarovchi bo'lib borganman yonida. Hali ovqatlar beradi, uni ham nima qilib, bunaqa joyim bor o'zimni, men buni orqasi yo'q varianti bor. Shu ovqatim ham shu yerda olib kelib, bundan patnizda olib keladi, o'sha yerda o'tirib olib, "Parepa ne pandang kang" qilib o'zaro qilib yeyman, kuladi bu. O'zi kasal. Kuladi keyin. Men bunaqa joyda yotamanda, bunaqa haligi kichkinagina divanda joy bergan, endi haligi bunda yostiq bilan bitta ustimga o'rnatib narsa bergan. Keyin bir kun aytadi bu. Operatsiyadan bir kun oldim. Endi buni karavoti bunaqa. Katta endi meniki yaxshida joyim. Luks joy. Bunaqa, bunaqa kasallar yotadigan karavot. Dadasi deydi, ha, sen qiynalib ketganmisiz, men joyimga chiqib yotasizmi? Dedim, aytdim, yo'q, ey dedim. Operatsiyaga meni olib ketib qolishmasin. Sizga rahmim keldi-da. Endi meni orqamdan shu yerga kelib, shunaqa yuribdi erkak kishi boshi bilan. Qarindoshlar, jiyanlarim bor bu yoqda, ular o'zimiz olib boramiz desa, unamadilar-da. Yo'q, men hech kimga ishonmayman. O'zim olib ketaman sizni deb. 3 oylik o'g'limiz, chaqalog'imizni bu yerga qaynonamga, o'zimni onamga qo'ydik-da. Biz er xotin u yoqqa ketdik Hindistonga. Keyin sutdan chiqarib. Bir hafta yig'lab sutdan chiqardim, chunki qizimni o'zim ona sutida katta qilganman. Buni ham ona sutini berib o'g'il bola katta qilmoqchi edim. Endi xudona aytgani bo'lar ekanda, nasib qilmadi. Bolalarga ham ona sog'lom kerak. Shu Banisada ham ana hindlarga ashulalar aytib beraman. Ingliska ashulalar aytib beraman. Ular muxlis bo'lib qolgan, yana haligi endi posh o'zbeklar ham bor-da, ular telefonda haligi mani konsertlarimni ko'rib o'tirsa, doktorlarning ham ko'zi tushib qolar ekanda, bu artistmi der ekanda, bu san'atkormi der ekan. Ana xonada yotgan shumi desa, ha desa, endi ular kelib, nasalar deydi o'zini tilida, chepa-che bir bolalar deydi. Men ularga ham tarjimonsiz ham gaplashaveraman, masalan, endi biz san'at institutida o'qiganmiz uchun haligi Besprin Metka etyud nimalar ko'p o'tganmiz-ku. Bugun u aytadi, kichkina qoshiqcha dori aralashtirib ichamapti, kichkina qoshiqcha so'rang dedi-da. Haligi hamshirani chaqirdim-da hindni. Katta qoshiqni oldim. Katta qoshiq. Bundoq qilsam, bundoq qildim. Bundoq qildim. Ko'zi katta-katta bo'lib ketdi hind qizi. Turibdi oppoq bo'lib. Bundoq qiluvdi. Bundoq qildim, katta qoshiqni ko'rsatdim. Bundoq qildim. Ha, deydi, kichkina qoshiqcha olib keldik. Tarjima kerak emas, o'zimiz gaplashaverardik bemalol. Hali hindlar bilan. Tashvishli bir anaqa bilan borilgan bo'lsa ham, baribir o'sha men harakat qildimki,
bir sayohat bu sifatda ham esda qolsin, bir chiroyli kayfiyat bilan. Mana shu to'ylarda sal kelish olishimiz kerakmi deymanda. Yo'q, men bilan emas. O'zaro qudalar kelishib olsanglar bo'ldi. Biz keyin kelishib ketaveramiz to'yga borganda. Hozir qiz chiqarishni qarang. Qizni sepiga kiyim, kechak, ko'rpa, to'shak, idish, tovoq, mebel, gilam, parda, kiradigan mashina, pilisos, televizor, DVD, 5-6 disk. Hamma narsa beryapti ekan. Men bitta narsa o'ylab qoldim, ona hollar. Shuncha narsani olib borgandan ko'ra, ana kiyovni o'zini bu yoqqa olib kelsa arzonroq tushmaydimi san? Ko'rsatuvni shu savol bilan boshladik. Hazillaringizni shu aksariyati aynan shu ayollar, oila mavzusiga bog'liq. Xurshidaxon, xafa bo'lmaysizmi? Shunaqa narsalarni ustidan kulsangiz? Xafa bo'lasizmi? Yo'q. O'zi aytib beradi-yu. O'zingizni tanib qolmaysizmi? Gapni bular gapirgan gaplardan. Yo'q. Gapir bersalar, shunaqa yangi mavzu chiqdi. Bilaman mamligimi, asosiy qahramon, mavzu mandan olinganligini bilamanda. Yana ham ochilmagan bular erkak kishi bo'lganliklari uchun ikir-chikirlarga uncha e'tibor bermaydi. Ikir-chikirlarni qo'shishga men harakat qilaman. Demak, sizlarda shunaqa birgalikda ijod. Ha, endi masalan, shunchaki sahnaga avazaki o'zlari chiqadi. Ha, sahnaga bir o'zim chiqaman. Endi masalan, pulni olgandan keyin bu ham yordam berish kerak. Pulni oqlab olish kerak dedingiz. Olish kerak edi. Bu ham daromadga sherik bo'lgandan keyin ijodga ham sherik bo'lish kerak edi. Endi mana har bir oilada qanaqadir bir an'analar bo'ladi, ya'ni mana shu oilada rioya qilinadigan. Misol uchun har yakshanba hamma ekran qarshisida to'planib, birgalikda muhabbat qissalari teleloyihasini tomosha qilish. Masalan. She'r kitoblar o'qib beraman men bularga. Ayniqsa O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusufni deyarli hamma kitoblari bor uyimizda. O'shani she'rlarini bir maroq bilan Bir o'zi shunaqa bir xohlab qolamiz-da oilaviy shu. Mushoira kechasini tashkil qilish. Nadasi Muhammad Yusuf she'rlaridan bir o'qib bering deb o'zi ham aytib qoladi, sog'inib qoladi-da. Bolalarimga o'zim uyda har zamonda haligi qon taxtamiz bor. Qon taxtani bundoq tikka qilib, orqasiga o'tib olib, endi men Qo'g'irchoq teatr rejissorligi fakultetini bitirganman. O'sha qo'g'irchoqlarni yonimga qo'yib olib, bolalarim bu yoqqa o'tirgizib qo'yib spektakl ham qo'yib. Shunda birinchi marta ko'raman Qo'g'irchoq teatrida o'sha qo'g'irchoqlar o'ynatayotgan aktyorni ko'zi ko'rinmaydi, boshi ko'rinib turadi. Yaxshi, boshqa oilalarda uchramaydigan an'analar sizlarda bor ekan. Ha, endi men shuni o'qiganman-ku, qayerdadir foydalanishim kerak. Keyin bulardan keyin qizimiz qo'yib beradi boshqa. Qizimizda ham otasidan o'tganmi yo Alloh tomonidan berilganmi iste'dodi bor. Bugun juda ko'p yaxshi narsalarni esladik, chunki ba'zida bir-biriga turmush o'rtoq bo'lgan insonlar hayotini unchalik nima deydi, parchalab, mana shu xotiralarni tez-tez yodga olishmaydi va shu narsalarni unut bo'lganligi uchun ham ba'zida faqat hayotni yomon taraflari ularni ko'ziga ko'rinib, qanaqadir bir ziddiyatli vaziyatlar chiqib kelishi mumkin. Bugun qaraylar, mana sizlar bilan qancha yaxshi narsalarni esladik. Nazarimda mana shu xotiralar sizlarga yanada yaxshi kayfiyat bag'ishladi. Bizni ko'rsatuvimizni shunday bir an'anasi bor endi. Biz barcha tashrif buyurgan mehmonlardan, ya'ni kim bir ma'lum muddat birga baxtli hayot kechirib farzandlar ko'rgan insonlar bizni ekran ortida tomosha qilayotgan yosh teletomoshabinlarimizga o'zlarini qimmatli tavsiyalarini berishadi. Nazarimda sizlarda ham mana shunday maslahatlar, tavsiyalar bor. Yosh qizlarimizga, kelinlarimizga sabr toqatli bo'lishlarini takrorlab qolardim. Mehrli, oqibatli bo'lishlarini takrorlab qolardim. Ko'p televizorlarda ekran orqali eshitamizda bu gapni eshitganimizda kimlardir insonsini qotirganini ko'rganman hamda kitob o'qishdi. Boshqasini lekin foydali tomoni juda ham ko'p. O'qigan saringiz ma'naviyatingiz yuksalib borganini, dunyoga qarashingiz kengayganini o'zingiz ham his qilasiz-da bu narsani. O'shaning uchun qizlarimiz odobli, o'zbek ayollari men faxrlanaman o'zbek ayoli bo'lganim bilan. Men nima degan bo'lardim? Shu yosh turmush qurgan oilalarga, yosh yigitlarimizga mehnat bilan erishgan har bitta narsa qadrli bo'ladi. Oila bilan turmush o'rtog'ingiz bilan mehnat qilib, ishini ter qilib erishgan har qanday baxt qadrli bo'ladi va totli bo'ladi. Bugungi mazmunli suhbat uchun sizlarga minnatdorlik izhor etaman va o'zingizni ta'biringiz bilan aytganda, qadrli va totli baxtingizga hech qachon ko'z tegmasin. Rahmat. Hamisha shunday yaxshi kayfiyatda bir-biringizni tushungan holda, yorug' yuz bilan
bir-biringizni qo'llab-quvvatlab bu yoqqa ham yashaysiz degan umiddaman. Rahmat. O'zi sizni ko'rsatuvingizni ko'p ko'raman-da. Bularni ustozi Ma'mur aka Umarov har doim aytadilar. Meni parda ortidagi ijodkor kelinim. Har doim turmush o'rtog'i bilan ijodkorlarni chaqirgan paytingizda ko'raman-da, xursand bo'laman. Shunaqa chiroyli ko'rsatuv qilganingiz uchun sizlarga ham kattakon rahmat. Bizani taklif qilganingiz uchun ko'rsatuvingizga omad. Siz aytganimdan xursand bo'lib ketdi. Hamma taklif qilgan ijodkorlar ham ayoli bilan kelishga rozi bo'lmaydi. Biz xursandmiz. Rahmat. Bizani ham baxtli oilalar qatoriga qo'shib, shu ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun. Chunki bu ko'rsatuvda faqatgina baxtli oilalar qatnashadi. Mehmonlarimizga ko'rsatuvimiz homiysi Hillway savdo belgisi tomonidan taqdim etilgan sovg'alarni topshiramiz. Dono ayol turmush qurar ekan, u o'z oilasiga baxtli hayotda yashashni taklif etadi. Uni baxtli qilishlarni kutish yo'lini tanlagan ayolning umri esa zoy ketadi. Siz muhabbat qissalari loyihasini tomosha qildingiz. Bizni kuzatishda davom eting. Siz kutgan va sevgan qahramonlarning muhabbat qissalarini albatta so'zlaymiz. Hillway joyi faqat sevadiganlar uchun.